Ayrim qonun hujjatlari 2024 yildagi soliq va byudjet siyosatining asosiy yo'nalishlariga muvofiqlashtirilmoqda. Gap shundaki, Oliy Majlis Senati tomonidan 2024 yil uchun davlat byudjeti ma'qullanishi bilan birga soliq va byudjet siyosatining 2024 yilga mo'ljallangan asosiy yo'nalishlari qabul qilinganligi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun ko'rib chiqildi. Navbatdagi suhbatda uning asosiy yo'nalishlari Rahmat Eldora, Daraqat Parlament Yuqori Palatasining 48-yalpi majlisida 2024 yil uchun O'zbekiston Respublikasining davlat byudjeti to'g'risidagi qonun senatorlar tomonidan ko'rib chiqilib ma'qullandi. Keyingi yilda ham byudjet xarajatlarining ijtimoiy yo'naltirilganligi saqlab qolinib, ta'lim, sog'liqni saqlash, ijtimoiy himoya, fan, madaniyat va sportni rivojlantirish, muhtoj aholini uy-joy bilan ta'minlash va boshqa ijtimoiy tadbirlar uchun jami davlat byudjeti xarajatlarining qariyb 50% yoki 1,5 trillion so'm yo'naltiriladi. Qonunda asosan O'zbekiston 2030 strategiyasi va barqaror rivojlanish milliy maqsadlarida nazarda tutilgan ustuvor yo'nalishlar va vazifalarga erishish inobatga olingan. Biz ushbu mavzuda suhbatlashish uchun studiyamizga Oliy Majlis Senati Budjet va iqtisodiy islohotlar masalalari qo'mitasi raisi Erkin Gadoyevni taklif qilganmiz. Erkin aka, studiyamizga xush kelibsiz. Xush vaqt bo'linglar. Erkin aka, dastlab davlat byudjetida qaysi masalalar bosh mezon sifatida ko'rilgan? Shu haqda bir ma'lumot bersangiz. Albatta, davlat byudjetini shakllantirish bu murakkab jarayon hisoblanadi. Shu uchun har tomonlama hisob-kitoblarni amalga oshirishni va keng miqyosdagi mezonlarni hisobga olishni talab qiladi. Bu yerda eng asosiy e'tibor beriladigan tomoni mana 2023 yilni natijalari, kutilayotgan natijalari tahlil qilingan ko'pchilik mana ommaviy axborot vositalaridagi ijtimoiy tarmoqlarda ham aytilyapti, jahon iqtisodiyotini rivojlanish darajasini xalqaro moliya instituti, shu jumladan xalqaro valyuta jamg'armasi 0,5% bandiga kamayishini, ya'ni 3% ni tashkil qilishini ko'zda tutyapti. Shu bilan bir qatorda mana dunyoda kechayotgan o'zgarishlar, mana global davlatlar o'rtasidagi ziddiyatlar, geosiyosiy holatlar hamda mana bu savdo tovarlar bo'lsa aloqalardagi bo'ladigan uzilishlar albatta davlat byudjetini shakllantirishga o'zining ta'sirini ko'rsatadi. Albatta, davlat byudjetining asosiy manbai bo'lgan yalpi ichki mahsulot mana iqtisodiyotimizning o'sish sur'atlariga ham ta'sir qilishi mumkin. Shu nuqtai nazardan albatta mana shu 2023 yilni hisob kitoblari asosiy mezonlardan biri sifatida olingan. Shu bilan bir qatorda o'sha tajribadan kelib chiqqan holda 2024 yilda ham davlat byudjetida ham demak yalpi ichki mahsulotimizni demak shu o'sish sur'atlarini 5.8, 5.6, 5.8 foizga o'sish sur'atlaridan kelib chiqqan holda hisob kitob qilingan. Shu bilan bir qatorda yana asosiy masala ko'zda tutilyapti. Shu tadbirkorlarimizga soliq yukini ko'paytirmaslik maqsadida tadbirkorlikni mana muhtaram prezidentimiz tomonidan doimiy tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha islohotlar amalga oshirilyapti. Shu nuqtai nazardan kelib chiqqan holda asosiy soliq stavkalarini ko'paytirmaslik ko'zda tutilyapti. Shu bilan bir qatorda mana shu soliq imtiyozlarini qayta ko'rib chiqish hamda tahlil qilgan holda ularni bosqich qayta ko'rib chiqish masalasi hisobga olingan. Shu bilan bir qatorda mana xabaringiz bor, bizda juda katta tayyorgarlik ishlari amalga oshirilyapti. Respublikamizni jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lishi masalasida albatta bu o'sha soliq byudjet siyosatini alohida ko'rib chiqilishini, boshqacha siyosatini ko'rishini talab qilinadi. Bu mezonlar albatta hisobga olingan byudjetni shakllantirishda. Shu bilan bir qatorda demak tashqi qarzimiz davlat qarzini yalpi ichki mahsulotga nisbatan 50%dan oshirmaslik masalasi ham alohida o'rin egallagan. Mana hozirgina o'zi ta'kidlaganingizdek, demak ijtimoiy yo'naltirilganligini hisobga olib alohida e'tibor qaratilyapti. Inson kapitalini rivojlantirishga alohida mablag'larni ajratish va uni samarali foydalanish ta'minlash maqsadida shu bilan bir qatorda albatta inflyatsiya darajasidan kelib chiqqan holda har yili ish haqi, pensiyalar va bunga tenglashtirilgan to'lovlarni, nafaqalarni oshirilishi ko'zlanyapti. Bu masala ham ko'zda tutilyapti. Shu bilan bir qatorda shu ijtimoiy muhofaza aholini kam ta'minlangan qatlamini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash masalalari hisobga olingan. Shu bilan bir qatorda eng asosiy e'tibor beriladigan tomonlari mana shu uy-joyga
muhtaç bo'lgan aholi qatlamlarini ipoteka kreditlarini qaytarish yoki ularni foizlarini to'lash bilan bog'liq bo'lgan xarajatlarga subsidiyalar ajratish hamda hududlarni ijtimoiy iqtisodiy rivojlanish masalalariga alohida e'tibor qaratilgan. Asosiy mezonlar shu mezonlash mana shular alohida hisobga olingan. Rahmat javobingiz uchun. Budjetda aks ettirilgan normalar, prezident farmoni va qarorlari hamda hukumat qarorlari, shuningdek O'zbekiston 2030 strategiyasida ko'zda tutilgan maqsad va vazifalarga qay darajada uyg'un? Albatta byudjetni ishlab chiqishda albatta muhtaram prezidentimiz tomonlaridan qabul qilingan farmon va qarorlardagi barcha demak islohotlar hammasi hisobga olingan. Shu bilan bir qatorda mana muhtaram prezidentimiz tomonlaridan aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, yoshlarni qo'llab-quvvatlash hamda kam ta'minlangan oilalarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha davlat hisobidan mablag'lar ajratish masalalarini yoki bo'lmasam qizlarimizni magistratura o'qish bilan bog'liq yoki ularni bakalavriatda o'qish bilan bog'liq bo'lgan xarajatlarni qoplash yoki magistraturada bo'ladigan xarajatlarni qoplash bilan bog'liq bo'lgan barcha xarajatlarni hammasini hisobga olgan holda demak bu holga shakllantirilyapti. Endi xabaringiz bor, O'zbekiston 2030 strategiyasida muhim masalalar ko'zda tutilgan. Mana asosiy haligi bo'ladigan bo'lsa agar yalpi ichki mahsulotimizni barqaror o'sish sur'atlarini saqlab qolishi. Albatta bu 2024-yil davlat byudjetida ham demak byudjet taqchilligini konsolidatsiya byudjet bo'yicha 4%dan oshirmasligini keyingi 2 yilda ya'ni 2025-2026 yillarda 3%dan oshirmaslik ko'zda tutilayotganligi albatta mana shu strategiyamizga to'g'ri keladigan masala. Shu bilan bir qatorda yalpi ichki mahsulotni aholi jon boshiga oshirish va 2030-yilga borib demak $4000dan kam bo'lmagan miqdorda ta'minlanishi ham albatta mana shu byudjetda bosqichma-bosqich ko'zda tutilgan, barchasi hisobga olingan. Endi har ikkala yo'nalishni oladigan bo'lsak, muhtaram prezidentimizni farmon qarorlarida ko'zda tutilgan hamda prezidentimiz farmonlari bilan tasdiqlangan O'zbekiston 2030 strategiyasidagi barcha yo'nalishlar albatta Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan barqaror rivojlanish maqsadlari bor 2030-yilgacha bo'lgan davr uchun mana shu barqaror rivojlanish maqsadlariga bilan uyg'un. Shu nuqtai nazardan qaraganda har tomonlama demak davlat byudjeti ham islohotlarga ham O'zbekiston 2030 strategiyasiga mos uyg'un holda tayyorlangan. Lekin yana bir savol, davlat byudjeti to'g'risidagi qonunning muhokamasi haqida ham to'xtalsak, bu muhokamalar oldingi yillar bilan nimasi bilan farq qildi? Va shu o'rinda soliq sohasidagi o'zgarishlar bo'yicha ma'lumot bersangiz. Endi albatta davlat byudjeti muhokama qilinganda mana oldindan tayyorlanib albatta bu muhokamaga qo'yiladi. Bu oldingi yillarga qaraganda farqli tomonlari bu keng muhokama qilindi hamda bu mana shu loyiha tayyorlangan paytda albatta davlat byudjetini bu joriy yilni may oyidan boshlab demak keyingi yilga tayyorgarlik hali byudjetga tayyorgarlik ishlari boshlanadi. Mana shu nimadan oldingi yillarga qaraganda biz iqtisodiyot va moliya vazirligi bilan hamkorlikda ham qonunchilik palatasi ham senat barchaligi birgalikda ishlandi, bu muhokama qilindi. Shu bilan bir qatorda biz shu loyiha doirasida ham ilgarigidan farq qilgan holda shu iqtisodiyot va moliya vazirligi bilan birgalikda ishlab biz joylarga, hududlarga shu haligi asosiy yo'nalishlarni loyihada ko'zda tutilgan asosiy yo'nalishlarni yuborib, ularni ham haligi fikrlarini olib, o'sha barcha fikrlar albatta inobatga olingan holda juda keng muhokama bo'ldi. Bu oldingi yillarga qaraganda farq qiladi. Endi albatta davlat byudjetini shakllantirish bu o'z-o'zidan bo'lmaydi. Shu nuqtai nazardan 2024-yil davlat byudjeti to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni bilan bab-baravar. Demak, shu 2024-yilga mo'ljallangan soliq byudjet siyosatidan kelib chiqqan o'zgarishlarni hisobga olgan holda O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun ham albatta bu nimada ko'rib chiqildi. Men hozirgina ta'kidlaganimdek
asosiy soliq stavkalari o'zgarishsiz saqlanib qolindi. Chunki bu asosiy stavkalarni o'zgarishi albatta bu tadbirkorlarimizga ta'sir qiladi. Masalan, aytaylik, foyda solig'i 15%lik miqdorda saqlanib qolindi. Qo'shilgan qiymat solig'i bu 12% miqdorda saqlanib qolindi. Mana ko'pchiligi aholimizni qiziqtiradigan bu jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i ham o'sha 12% stavkada saqlanib qoldi. Lekin keyingi yilda baribir mana bu ishaqi, ya'ni pensiyalarning oshirilishi davlat byudjetida ko'zda tutilyapti. Shu bilan bir qatorda soliq siyosati bo'yicha aytib o'tsiz, endi soliq siyosatida albatta muhim o'zgarishlar ham ko'zda tutildi. Ham soliq siyosatida ham, demak, soliq ma'muriyatchiligini takomillashtirish masalalari bo'yicha ham, demak, mana shu qonun bilan o'zgarish va qo'shimchalar kiritildi. Ayniqsa aytib o'tishimiz kerak, bu tabiatga ta'sirini hisobga olgan holda mana bu rezina shinalar hamda pokrishkalar bo'yicha ularni hali eskirishi, albatta mashinalar yurgan paytda tabiatga ta'sirini hisobga olgan holda bu qo'shimcha yig'im joriy qilindi. Bu haligi yig'im albatta shu haligi maqsadlarni oldini olishga sarflanish ko'zda tutilyapti. Shu bilan bir qatorda mana shu mahalliy ishlab chiqaruvchilarimizni qo'llab-quvvatlash uchun, mana sement ishlab chiqaruvchi uchun Ohaktosh bo'yicha bizda yer qaridan foydalanguvchi soliq 2 barobarga kamaytirilyapti. Demak, buni kamaytirilishi, demak, sementni arzonlashishga, quruvchilar, masalan, qurilish obyektlarini ham arzonlashishiga olib keladi. Albatta, bu aholiga ham o'zini hali nimasini ijobiy ta'sirini ko'rsatadi. Shu bilan bir qatorda qo'shilgan qiymat zanjirini ta'minlash maqsadida ayrim mahsulotlar bo'yicha, mana dori-darmon vositalari bo'yicha, tibbiy vositalar bo'yicha qo'shilgan qiymat solig'ini bekor qilinadi. Chunki bu narxlarga qo'shilgan qiymat solig'ining asosiy mohiyati bu narxlarning o'sishini oldini olish. Qancha ko'p narx qo'yilsa, shuncha ko'p to'lash kerak. Shu nuqtai nazardan narxlarni chegaralovchi bo'lganligi uchun mana shu qo'shilgan qiymat solig'i bo'yicha imtiyozni bekor qilib, to'g'ridan-to'g'ri ularga manzilli subsidiyalar ajratilishi ko'zda tutilyapti. Shu bilan bir qatorda mana aholimizni sog'ligiga bir ta'sir ko'rsatadigan, ayniqsa yoshlarimizni sog'ligiga ta'sir ko'rsatadigan bir shakarli ichimliklar bor, gazlangan shakarli ichimliklar. Shular bo'yicha ham aksiz solig'i kiritilyapti, chunki buni asosiy kiritilganligining asosi bu shu iste'molni sekin bosqichma-bosqich kamaytirish, mana shu haligi kelajakda bo'lishi mumkin bo'lgan mana bu kasalliklarni oldini olishga qaratilgan. Ayniqsa mana bu energetik ichimliklar bor, juda salbiy ta'sir ko'rsatadi. Ularga, demak, qo'shimcha aksiz solig kiritilyapti. Shirin, shakarli, gazli ichimliklarga har litriga 500 so'mdan kiritilayotgan bo'lsa, energetik ichimliklar uchun, demak, 2000 so'mdan kiritilyapti. Bu haligi iste'molni bir oldini olish maqsadida. Keyin boya aytib o'tganimizdek, mana jahon savdo tashkilotiga biz yaqinlashtiryapmiz. Shu uchun alkogol mahsulotlari, tamaki mahsulotlari bo'yicha bizda ichki aksiz solig'ini indeksatsiya qilinyapti 10%ga. Lekin mana bu chetdan keladiganlar bo'yicha tushunyapti. Chunki biz agar jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'ladigan bo'lsak, demak, tashqi hamda ichki hali aksiz solig'larimiz, ya'ni importdan keladigan hamda o'zimizda ishlab chiqaradigan mahalliy ishlab chiqaruvchilarga bir xillashi bo'lishi kerak. O'sha chetdan keladiganlarga 5% kamaytirilyapti, o'zimizda, demak, 10%ga indeksatsiya qilinyapti. Endi bitta bu yerda masalan o'tishimiz kerak. Ko'pchilik aytadiki, o'zimizda oshirib yuborsakchi, ichkariga nimadan kamaytirmasdan. Bu ham albatta kelajakda o'zini salbiy ta'sirini ko'rsatib qolishi mumkin. Shuning uchun bu ishni bosqichma-bosqich qilinishi kerak. Chunki mana bu xufiyona iqtisodiyotga, mana bu haligi nima deydi, yashirin sexlarda shu mahsulot ishlab chiqarishni oldini olish uchun bu masalani bosqichma-bosqich amalga oshirish kerak. Rahmat aytganki, haqiqatda sog'liqni saqlash borasida mana gapirdingiz. Sog'ligimizni o'sha tiklashimiz, sog'ligimizni asrashimiz o'zimizni qo'limizda har bir kishi. Bugun bizni Telegram kanalimizda efirlarda ham shu tibbiyotdagi islohotlar bevosita uning samarasi haqida kun davomida shu materiallar berib boryapmiz yo keyingi yorta boryapmiz. Davlat byudjetida sog'liqni saqlash tizimiga ajratilayotgan mablag'lar haqida ham to'xtalib o'tsangiz, ularning samaradorligi haqida ham bir ma'lumot bersangiz. Albatta, hozirgina aytib o'tgandim, haligi o'zingiz ham so'zingiz boshingizda aytib o'tdingiz.
davlat byudjetini ijtimoiy yo'naltirilganligi saqlanib qolinyapti. Mana kamida 50% yo'naltirilishi bu 151,5 trillion so'm degan ma'noni bildiradi. Shu bilan bir qatorda inson kapitalini rivojlantirish yo'nalishida demak bu 30%dan byudjet xarajatlaridan 30%dan kam bo'lmagan, ya'ni deyarli 105 trillion so'mga yaqin mablag'larni sarflanishi ko'zda tutilyapti. Endi bu xabaringiz bor, bu tibbiyot sohasini rivojlantirish, tibbiyot xodimlarini qo'llab-quvvatlash, ularni malaka oshirish muhtaram prezidentimizni doimiy diqqat e'tiborlarida doim qo'llab-quvvatlash sohalarini. Endi shu nuqtai nazardan muhtaram prezidentimizni topshiriqlariga ko'ra 2-3 yil oldin mana maqsadli byudjetlashtirish tizimi joriy etilgandi. Mana shu maqsadli byudjetlashtirish tizimi birinchilardan bo'lib eksperiment tariqasida shu Sog'liqni saqlash vazirligiga joriy etilgandi, o'zini samarasini berdi. Chunki maqsad o'sha maqsadga demak mablag' ajratish hamda o'sha maqsadlarni samarali foydalanish. Endi 2024-yilni byudjetida ham juda katta mablag'lar ko'zda tutilyapti. Bu 33 trillion 400 milliard so'm sog'liqni saqlashga yo'naltirilishi ko'rsatilyapti. Ha, jami. Endi bu yerda oldingi yillardan biroz farq qiladigan tomoni, mana shu hali ajratilayotgan mablag'larning bir qismi maqsadli alohida yo'naltirilyapti. Chunki shu sog'liqni saqlash tizimida 24 yo'nalishda demak ishlar amalga oshirilyapti. Bular hammasi o'zini nima deydi maqsadli yo'nalishlarga ega. Mana shu maqsadlarga shu mablag'lardan alohida ajratilyapti. Bu deyarli 2 trillion 200 milliardga yaqin mablag' mana shu 26 ta yo'nalish bo'yicha alohida sarflanish ko'zda tutilyapti. Bu albatta men o'ylaymanki o'zining yaxshi samarasini beradi. Rahmat javoblaringiz uchun. Byudjet mablag'lari sarflanishi va jamoatchilik nazoratini kuchaytirishni ta'minlash maqsadida qanday choralar nazarda tutilgan? Albatta, yildan yilga byudjet masalasi, uni shaffofligini ta'minlash borasida juda katta ishlar amalga oshirilyapti. Ayniqsa, bu yerda bitta narsani aytib ketishimiz kerak. Xabaringiz bo'lsa, muhtaram prezidentimiz tomonlaridan tashabbusli byudjet joriy qilingandi. Bu birinchi kiritilgan paytda eksperiment tariqasida ayrim tumanlarda kiritilgan bo'lsa, keyingi yilda barcha tumanlarga kiritilib, demak, dastlab kiritilgan paytda o'sha mahalliy byudjetlarni oshirib bajarilgan, ya'ni o'sha tasdiqlangan parametrlar oshirib bajarilgan mablag'lar hisobidan moliyalashtirish. Lekin mana prezidentimizni alohida farmonlari bilan tasdiqlangan byudjetdan ham mahalliy byudjetlardan 5% hamda tuman shaharlarning byudjetlaridan oshirib bajarilgan 30% hamda viloyatlarning oshirib bajarilgan 30% miqdorida mana shu tashabbusli byudjetga jamg'armasiga o'tkazilganligi bugungi kunda aholini juda bu narsaga e'tiborini ko'rayotganligini ko'rsatyapti. Birinchi yili bor yo'q 1 millionga yaqin odam ishtirok etgan bo'lsa ovoz berishga. Mana bu yil natijalari shuni ko'rsatyaptiki, 14 milliondan ortib aholi mana shu haligi nimaga e'tiborlari juda faol bu jarayonlarda. Faol ishtirok etyapti. Eng haligi xursand bo'ladigan tomoni, demak, mablag' demak yo'nalishini o'zlari belgilagandek uni sarflanishini albatta shu haligi nima deydi jamoatchilikning o'zi nazorat qilinyapti. Yana bitta masalani alohida haligi aytishimiz kerak, endi bu tashabbusli byudjet yildan yilga rivojlanib borilyapti. Mana shu nimani tashabbusli byudjetga ajratilgan mablag'lar 2023ga qaraganda 2024-yilda 2024-yilda 2 barobarga oshirish ko'zda tutilyapti. Endi muhtaram prezidentimizni tashabbuslari bilan mahalla byudjeti joriy qilindi. Bu mahalla byudjeti bugungi kunda men o'ylaymanki juda o'zini samarasini beryapti. Bu chunki mablag'larni yo'naltirishi hammasi mahallalar tomonidan belgilanib, maqsadli yo'naltirilishi hamda o'zlari tomonidan jamoatchilik asosida nazorat qilinishi, mahalliy kengashlar tomonidan nazoratga olinishi juda katta muhim ahamiyatga ega bo'ladi. Mahalla byudjeti bo'yicha mablag'lar ko'zda tutilgan bu mana bu yilgi byudjetimizni farqli tomonlari shu mahallalarga ajratilgan mablag'lar ham endi respublika byudjetidan ajratiladigan bo'lyapti. Masalan, kam ta'minlangan oilalarni bolalar nafaqasi ijtimoiy qo'llab-quvvatlash bu respublika byudjetidan ajratilayotgan bo'lyapti. Bu kafolatlangan albatta to'lovlarni amalga oshirishga xizmat qiladi. Albatta ularni sarflanishi albatta hududlarda mana shu mahalliy kengashlar tomonidan deputatlik nazorati amalga oshiriladi hamda jamoatchilik tomonidan nazoratga olib
boriladi. Bugun kichik biznes va xususiy tadbirkorlikka ham juda katta e'tibor qaratilyapti. Ularning faoliyatini qo'llab-quvvatlash, ularni har tomonlama shu moliyaviy qo'llab-quvvatlash jihatlari ko'p e'tibor berilyapti. Hujjatda tadbirkorlarga teng imkoniyatlar yaratish maqsadida qanday normalar aks ettirildi? Endi asosiy tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash bilan bog'liq bo'lgan masala bu o'sha soliq byudjet siyosatida ko'zda tutilayotgan asosiy o'zgarishlar. Demak, bu tadbirkorlarimizni qo'llab-quvvatlash maqsadida mana qat'iy belgilangan soliq belgilanayapti. Masalan, aylanmasi 1 milliardgacha bo'lgan tadbirkorlarimiz uchun qat'iy belgilangan ko'rsatilyapti. Bu 500 milliongacha bo'lgan aylanmasi bo'ladigan bo'lsa 25 million, agar 500 milliondan 1 milliardgacha bo'ladigan bo'lsa, demak 34 million to'laydigan bo'lsa, demak bular ham buxgalteriya hisobotlarini taqdim etishdan ozod bo'ladi va o'zaliga nima deydi, o'zini faoliyatini bemalol davom ettirish imkoniyatlariga ega bo'ladi. Shu bilan bir qatorda mana xabaringiz bor, muhtaram prezidentimiz tomonlaridan respublikamizdagi tuman shaharlar 5 toifaga bo'linib, buni 2023 yilda soliq imtiyozlari 5-chi, 4-chi toifadagi tuman shaharlarga imtiyozlar belgilangan edi. Mana shu imtiyozlar ham o'zini samarasini berdi. Chunki asosiy maqsad nima? Chunki mana shu hali ko'zda turgan muhtaram prezident farmonlarida ko'zda turgan asosiy maqsad, demak, shu har bir tuman shaharlarning iqtisodiy ijtimoiy rivojlanishini ta'minlash. Mana shu kamroq rivojlangan 4-chi, 5-chi toifadagi nimalarda ham tadbirkorlar, tuman shaharlarining tadbirkorlarga endi soliq imtiyozlari berish natijasi ularda ham rivojlanish bo'lib, demak, yalpi ichki mahsulotimizga o'zini hissasini qo'shib boryapti. O'zbekiston 2030 strategiyasida ijtimoiy sohalarni rivojlantirish ustuvor vazifa etib belgilangan. Shu bois 2024 yil uchun davlat byudjeti loyihasini shakllantirishda bu sohalarga ham alohida e'tibor qaratilganligini aytib o'tdingiz. Keling, ularni asosiyliklariga to'xtalib o'tsangiz. Endi ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, aholimizni qo'llab-quvvatlash bo'yicha asosiy e'tiborlarni qaratadigan bo'lsak, mana boya aytganimga o'xshagan ona kam ta'minlangan oilalarni, bolalarni qo'llab-quvvatlash ham nafaqalar bilan ta'minlash hamda ularni qo'llab-quvvatlash bilan bog'liq bo'lgan xarajatlar respublika byudjetidan amalga oshirildi. Demak, ular kafolatlangan xarajatlar hisoblanadi. Shu bilan bir qatorda mana O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzuridagi ijtimoiy himoya agentligini ham haligi saqlash xarajatlari joylardagi mehribonlik uylari bu respublika byudjetidan amalga oshirilishi ko'zda tutilyapti. Demak, ijtimoiy sohaga yo'naltirilayotgan mablag'larda bu masalalar hammasi hisobga olingan. Endi hududlarni ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishini hisobga olgan paytda ularni daromadlari belgilanayapti. 54 trillion 100 milliard bo'ladigan bo'lsa, ularning xarajati 74 trillion 900 milliard. Demak, mana shu respublika byudjetidan 16 trillion 800 milliard so'm mablag' respublika byudjetidan hududlarga berilishi ko'zda tutilyapti. Bu albatta o'sha ularni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, ijtimoiy rivojlanish maqsadlariga sarflanish ko'zda tutilyapti. Erkin aka, bugungi tashrifingiz, bizga bergan ma'lumotlaringiz uchun sizga rahmat deymiz. Davlat byudjeti bo'yicha keyingi suhbatlarimizda ham bu mavzuni albatta davom ettiramiz. Hurmatli teletomoshabinlar, bir necha daqiqalardan so'ng Axborot 24 dasturining rus tilidagi soni efirga chiqadi. Biz esa siz bilan xayrlashamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.